alaykum barcha barchaga kanalimiz obunachilari. Sizlarga tezkor yangiliklarni aytib qo'ymoqchiman. Hozirgina metrodan chiqdim. Sizlarga ham shu iltimosim bo'ladiki, agar siz Moskvaga, shaharga kelmoqchi bo'lsangiz yoki bilet olmoqchi bo'lib aeroportlarga bormoqchi bo'lsangiz, obязательно metroga tushsangiz, metroda kirishingizda ham, chiqishingizda ham mentlar turibdi, ehtiyot bo'linglar. Ular albatta birinchi o'rinda nimaga ahamiyat beradi? Maska ili perchatka. Mana shu ikkovini taqib olsangiz yaxshi bo'lardi, chunki mana shu perchatka bilan maska taqmagan insonlarda 100% 7-8 ta ment xodimlari turib ushlab 5000 rubldan ishtirof qilyapti. Shuni sizlarga ma'lum qilib qo'ymoqchiman. Oldindan rahmat, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.